Azizler, demek ki abituriyentlarımız bilan, bitiruvchilar bilan suhbatimiz davom etadi. Demek ki keyingi suhbatdoshim Abdulloh Xatov, Abdulloh. Xush kelibsan Abdulloh. Abdulloh necha yoshdasan? 19. 19. Demek o'tgan yil maktabni bitirgansan. Ha, shunaqa. Va bizda abituriyent loyihasida o'qiyapsan. Tanlagan universiteting? Carnegie Mellon. Mhm. Qayerda joylashgan? Asosiy joylashgan joyi AQShda, lekin men Qatardagi filialiga topshirmoqchiman. Qaysi filial? Qatarda joylashgan, Qatar. Ha, Qatarda joylashgan Amerika universitetiga kirmoqchisan. Albatta. Nima uchun? Chunki birinchidan bu islomiy davlat, ikkinchidan Amerikani sifati. Undan ko'ra to'g'ri Amerikaga borgan yaxshi emasmi? Yo'q, chunki mana kelajakda tanlagan yo'lim islomiy yo'lga chambarchas bog'langan va men islomiy davlat o'qishim shart kerak shu. Nega universitet Amerikaniki? Chunki dunyoviy ta'limni eng yuqori darajasini olishim kerak-da. Malades, zo'r. Demak, mabodo bu yil kirolmading, nima qilasan? Aslida niyat bu yil kirish emas. Yeah. Chunki mana asosiy qahramonim bu Abdulloh ibn Muborak va boshqa O'zbekistondan chiqqan ulamolardan ko'rsak 9-10 yoshgacha Qur'oni Karimni yo'qlab bo'lishgan. Men hozir 19 yoshdaman, lekin yo'qlab bo'lganim yo'q. Shuning uchun dastlabki 4 yilni men Qur'on va Islom diniga bag'ishlamoqchiman. Shundan keyin 5 yildan keyin o'z Carnegie Mellon biznes va digital marketing sohasiga ketmoqchiman. Asosiy yo'nalishim educational business va hobbiyim turizm bo'ladi, Alloh xohlasa. Masalan, men hozir anglamay qoldim. Demak, Carnegie Mellon universiteti Qatarda, Amerika universiteti, fakultet biznes va digital marketing. Biznes va digital marketing. Ya'ni marketing sohasi. Biznesdagi marketing sohasi. Tanlagan sohang ham xuddi shundaymi? Albatta. Hobbim turizm deding. U nima degani endi u? Endi turizm boshqa soha. Albatta, endi oldindan qiziqib kelganman. Turizm sohasi keng rivojlanmoqda O'zbekistonda va biz O'zbekistonimiz tog'li hududlar ko'p. Men mehmonxona biznesiga, ya'ni mehmonxona uyi, uy mehmonxonasi biznesiga qiziqaman oldindan. Misol uchun bitta uy olaman va u uyga bitta oilani joylashtiraman va chet eldan boshqa oila kelar turizm uchun, turizm sohasida va o'sha oilaga mas'ul qilib qo'yaman. Demak, 1 yillik, 5 yillik va 10 yillik maqsadlaring bormi o'zi aslida? Maqsad bormi? Bor. Asosiysini yozganman, lekin detailed qilib yozmaganman hali. Ha, detailed degani tafsilotlar bilan yozmagansan. Yo'q. Faqat shunchaki muhim asosiy joylarni yozgansan. Asosiy maqsad. Ketdik. 1 yillik maqsad IELTS'dan minimal 7.5 bo'lmasa 8 olish. Birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda Ko'kaldosh madrasasiga kirish. Hali Amerikaga bormaysan? Yo'q. Aha. Keyin 23 yoshga to'lguncha, ya'ni shu madrasani bitirguncha SAT olish, portfolio yig'ish va motivation letter yozish va 23 yoshdan keyin o'zim tanlagan soham bo'yicha chet elga chiqmoqchiman. Malades. Demak, 23 yoshgacha hali chet elga chiqmaysan? Yo'q. O'zbekistonda qolib. Yaxshi. 5 yildan so'ng o'zingni qanaqa darajada ko'rasan? 5 yildan keyin shu scholarship o'tgan bo'laman, xudo xohlasa, o'sha tanlagan soham bo'yicha Carnegie Mellon universitetiga. Keyin networking kuchli bo'ladi, yangi do'stlar ortilgan bo'laman, dunyo qarashim keng bo'ladi. Shu. Chunki 5 yildan keyin men o'zimni birinchi kurs sifatida ko'raman. O'zim maqsadim bo'yicha. Ha, universitetda birinchi kurs sifatida ko'rasan. Yaxshi. 10 yildan so'ng nima maqsadlar qo'yding? 10 yildan so'ng seni qanaqa pozitsiyada ko'ramiz? 10 yildan so'ng, xudo xohlasa 27 yoshimda tugatgandan keyin, universitetni tugatgandan keyin chet eldagi yangi educational stillarni O'zbekistonga olib kirmoqchiman yoki yangisini yaratmoqchiman o'zim. Education still degani nima degani u? Yangi o'qitish metodikasi. Nega o'qitish metodikasi? Sen hozir tanlagan sohang boshqa edi-ku. Tanlagan soham boshqa. Biznes, lekin education sohasida biznes. Aha. Ya'ni shu soha bo'yicha avval aytganimdek, meni qahramonim Abdulloh ibn Muborak ham u trading sohasida ham islomiy sohada zo'r bo'lgan.
Ve ben şu sohbeti tanımakçıyım. Şu trading demeyelim mi? Biz eşit durgenlerine doğru düşünüp olmasın? Bu savda sohbeti değil mi? Savda sohbeti. Savda. Abdullah ibn Mubarak savda gel bugünle. Savda sohbeti ve investor bugün. Elbette. Ben niyetim hep düşündüm. Hem ustavin tamamen zor böyle. Hem biznes tamamen. Hem ümmetke faydan değilsin. Şu. Zor. Ümmetke faydan teksin degende ne düşünüyorsun? Misal üçün, yakında bitti insan hakkı da okudum. Yani uzun umurlu devamında 95 min tane studentke pulunu tola vergen. Yani okuşunu... Kontrakt pulunu tola vergen. Kontrakt pulunu tola vergen. 200'den aldık ayollar üçün co-working zonalar açgen ve 16 min tane aşk masjidler kurgen. Ve ben o şey işlerini hoda haklısı Uzbekistan'da kımakçıma. Şu. Malades. Şuraya mı zor? Üniversitede kontrakt pulunu kim tolini? Ben bu işi ota-onamga qo'ymoqchiman, çünkü Carnegie Mellon'da başlangıç to'lov 70 bin dolar yiliga. İkinci yıldan 77 bin, 84 bin aşıp ketadi. Ve ben bu yönelişte özümü cevabını topganman, bu savolga cevap topganman. Qanday, qanday? Qatar Foundation degan o'sha loyiha bor, o'sha yerda 3 yıl oldin ochilgan, chet ellik talabalar uchun scholarship beradigan. Şu, eğer bu iş okşamasa, Xalqaro İslam Banki mevcut, yani Xalqaro İslam, yani Müslüman bugün studentler için grant ajratgan. Ve ben şu, çünkü hareket etmekçim. Malanes, demek grant yutuş için nimalar qilasan? Xudo xohlasa, o'zim sohamda en yaxshi bo'lib chiqishim kerak. Yani... Ki bizi ko'rib turgan yurtdoshlarimizga foydali bo'lsin, grantlar yutuş için aniq nimalar qilmoqchisan? Grant yutish uchun. Grant yutish uchun unga munosib bo'lish kerak va har bitta beriladigan grantning o'zini talab qilinadigan jihatlari. Masalan, IELTS'dan necha olmoqchisan grant yutish uchun? Misol uchun IELTS'dan 8. 8 olmoqchisan. SAT? SAT 1550 plus. Olmoqchisan. Xudo xohlasa. Yaxshi. Qaysidir grantlarda experience so'raydi, ya'ni working experience. Senda bo'ladimi working experience? Albatta, çünkü ben dastlabki 4 yılda başka education sohasida faoliyat yuritayotgan markazlarda ishlamoqchiman. Misol uchun targetda IELTS olganlardan ishlab qolishi mumkin va bu 2-3 yıl shu yerda ishlagandan keyin siz albatta yozib berishingiz mumkin. Tavsiyanoma. Shu. Zo'r, malades. Juda ham xursandman. Qatar universiteti, o'sha universitetingda qanaqa kursdoshlar kutyapsan? Albatta, o'zimga o'xshagan. Ya'ni islom jihatidan ham yaxshi bo'lgan, ham dunyoga qarash keng bo'lgan va albatta o'zonda boy bo'lgan insonlar. Men u joy haqida surishtirganimda, o'tdagi studentlarning ko'pi boy odam, ko'pi boy odamlar farzand bo'ladi. Ya'ni o'zining shaxsiy mashinalari, yaxtalari mavjud bo'ladi. Ben kutuyamam, kuşlu network oradan. Maalesef, zor. Demek, Abdullah, okuşlarında, işlerinde muvaffakiyet tilab qolaman. Maksatlar sarı olma, çarçama. Rahmat.